ijtimoiy tarmoqlarda tarqalgan toshkent shahar ibn sino dahasida ayanchli yo'l transport hodisasi sodir bo'ldi jabrlanganlar bor nomli video tasvir yuzasidan ichki ishlar bosh boshqarmasi yo'l harakati boshqarmasining telegramdagi rasmiy kanalida ma'lumot berildi joriy yilning to'rtinchi mart kuni soat yigirma biru nol nol atrofida toshkent shahar olmazor tumanida ikki ming sakkizinchi yilda tug'ilgan voyaga yetmagan haydovchi boshqaruvida bo'lgan spark avtomashinasi 1984 ming to'qqiz yuz sakson yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi nexia 2 hamda 2000 minginchi yilda tug'ilgan haydovchi boshqaruvidagi lacetti avtomashinalari ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan avtohalokat natijasida nexia avtomashinasi haydovchisi olgan tan jarohatlari natijasida shifoxonada vafot etgan shuningdek spark haydovchisi va bir nafar 2009 yilda tug'ilgan yo'lovchisi tan jarohat olib shifoxonaga yotqizilgan mazkur holat yuzasidan toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tergov boshqarmasi tomonidan jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan tergov davom etmoqda